Akajon. Balanddan tog'dan pastidan. Kencegan etlerine ayrılmaz. Xudoyim qo'shgana do'stimdan. Yan qatalmaydi ya daryojon. Azrail kelsa ya ustimdan. Shaytabam keldimi daryojon, otay deb sening ustingdan. Yo'l biroq sovding daryosi. Qatarda tirkaba nor olib, nor ustiga yama zar olib, qanchalar to'plara nor olib keldima deyman daryojon. Tavkalar degani yor olib, shaytabam keldimi daryojon, tavkalar degani yor olib. Taş başımda bir kitaman, tanıvam kana suvunda. Otlardi sablayla tarman, kattayam kattaya toshingda. Palaxman solib otarman, yo'l bermasang biri daryojon. Ustingdan boychi bor otni o'rgatarman. Shiytiblar keldimi daryojon, yo'l biroq sovdimi daryosi. Dushmanlarimdan o'ch olib, nar bilaklarga ya kuch olib keldima deyman daryojon. Jadagar bolama inchalib, shaytabam keldimi daryojon, jadagar bolama inchalib. Yo'l biroq sovding daryosi. Otim alvan alvan jelmaydi. Vallahi aqli şimdi olmaydi. Achuvlansam bira daryojon, sovuq otimni tuyog'idan kelmaydi. Shaytabam keldimi daryojon, yo'l biroq sovding daryosi. Dillarga baylangan potam bor, kechirilmagan xotam bor. 7 yil yotdim zindonda, boshimga tushgan sitam bor. Yo'l biroz uzun daryosi, boysinda qolgan boy bo'riday otam bor. Shaytib keldim daryojon, yo'l biroq sovding daryosi. Tavladay bo'lgana tinam bor, kechirilmagana gunam bor. Alloh oldida o'layin, talabam qo'ygana gunam bor. Boysinda qolib ketgan daryojon, kuntim qushlardan yenam bor. Shaytanlar keldimi daryojon, yo'l biroq sovding daryosi. Qatarda tirkaba norim bor. Anvarlarga ortana zarim bor. Қалмақ елде 7 жыл дегенде оған орын бар. Сөйтіп келдім дарияжан үстіңнен ай. Байсында қалған ай барсындай беба ярым бар. Ай барсын ярымға жеткелеймін дарияжан. Аққаям жетмеген малам бар. Оялыған қорғана қалам бар. Жетелер жылдана бермаған. Жүректен кетмесе алам бар. Сөйтіп келдім ей дарияжан ай. Байсында қалғаны ата деп жылаған жәдігердей балам бар. Ай yarak жүзгенім сарғайырда бүгін сізге қалаймын. Жүзгенім сарғайырда бүгін сенге қараймын. Ko'k o'chdi. Tibet o'chdi. Keldi, keldi, keldi. Kechalar ko'rgani tushimda kunduzlar kuniya jo'rayman. Jol bera suvning daryosi suvning turi taxti Sulaymon sizdan madad so'rayman. Hakimbek yo'ldan adashdi. Ko'raga endi ya bulashdi. Oqsu daryoga jo'ra jo'g'on so'na buvam qirkaz balanga toshdi. Ana shunda Oltamish oq yuzim sarg'ayib senga qarayman. Kecha ko'rgan tushim kunduz jo'rayman. Nima bo'lsa taqdirimni jo'rayman. Suvning turi taxt Sulaymon sizdan bila so'rayman degandan keyin Oqsu daryo chippa qurib bizga qaytdi. Bir Yelamongonchi degan tuyakashi bor ekan. Ey Yelamon, tuyani dayraga sol. Agar og'ib kelsa tortib olaman dedi. Shunda Yelamon aytdi, Oltamish tuya ot bo'lmasa, o'zi 40 xil suzishni biladi-da, suvni ko'rgandan keyin hammasi esidan chiqib ketadi, og'ib kelsa qaytaman dedi. Ana shunda 3 kecha kunduz deganda Oqsu daryodan o'tib, bir to'g'ayni jog'alab chodir chamanni tigib, Xudo yo'liga bir xil qo'y so'yyapti, bir xil tona so'yyapti, bir xil toy so'yyapti. Bir xil o'choqni qo'yyapti, ustiga qozonni qo'yyapti. Nafsi yomonning bo'lsa hali go'sht pishmasi og'zi kuyyapti-da. Ana shunda Oltamish tavkayimni olib kelayotgan ekan, nikayiga sop kelayotgan ekan, jo'zdan bo'lsa bo'lib kelayotgan ekan. Qayna tavkayim ichimdagi deb shing'illaydi, gapga quloq solmay dingillaydi. Oltamish bu yog'ini ko'rdi bo'lmadi, bu yog'ini ko'rdi bo'lmadi, oyog'ini ko'rdi bo'lmadi. Keling qushning tilini qush biladi dedi. Bir to'rtta momani olib kelsalar, bir ko'rinar qanday shunda baydan momalar o yog'ini bu yog'ini ishlab, "Ey Oltamish bolam, bu suvdan o'tib suv so'rabdi" dedi. Birov aytdi, kirna kiribdi dedi, birov aytdi, soharlabdi dedi, birov aytdi, ko'z uribdi dedi. Ilgari kirna kirgandim, patak bilan silaydi ekan. Ko'z urganni yetak bilan silaydi ekan. Soharlagan bir pichoq bilan silaydi ekan. Shunda Oltamish yetak bilan silayapti, chiqmayapti, patak bilan silayapti, chiqmayapti. Nos bilan silayapti, chiqmayapti. Pichoq bilan silayapti, chiqmayapti. Ko'r momalar patak bilan silasam chiqmasa, yetak bilan silasam chiqmasa, bir pichoq bilan silasam chiqmasa, endi nos bilan silayapman chiqmayapti, nima bilan silayin dedi. Shunda bir cho'ponning kampiri bor ekan, yoshi 90ga borib qolgan ekan, o'zi bo'lsa qarib qolgan ekan. "Ey momajon onam, siz ko'ring" dedi. Shunda boyagi momo kelib, u yog'ini bu yog'ini ushlab, yerni muzlab, ichini ushlab, Qora momog'i qora tovuq, sari momog'i sari tovuq. Sulaymon ota boshiga javobulloh yaxshi niyat qilib tilabdi. Pirlarga ham o'tkazamiz birgina uloqni deb bir duo qildi. Shunda bir chaqa paydo bo'ldi dunyoga, ikki ko'zi olanglab yotdi, ikki puti pilanglab yotdi. Joyidan bo'lsa turib jo'nadi, kindigini kesmasi, go'ra borma, chiqir borma, hammasiga kirib jo'nadi. Bayna momalar mahkam qilib ushlab, chaqaning kindigini kesib, 60 gaz alashi bo'zga uradi. Bayna chaqaning tizzasiga yetmay qoldi. Shunda bir avvalgi yili o'lay ilgari bunday ko'rindi. It tuvama, tuya tuvama, biya tuvama ko'mtaylagich dedi. 60 gaz alasha bo'zga uradi, buni tizzasiga yetmay qoldi. Buni nima qilamiz dedi. Shunda bir aytdi, bo'rining bolasi bo'ri bo'ladi, tulkining bolasi tulki bo'ladi. Tulkini ololmagan toza itlar yelga kulgi bo'ladi dedi. Bu bizga Alpamishdan ulgu bo'ladi dedi ana shunda. Alpamish aytdi, bu jurish davr bo'ldi, sizlar bilan ketish og'ir bo'ldi. Bir mamlakatdan olib kelay, kim och, kim to'q, kim kabir, kim sog'ir, kim beva, kim bechora, xohning go'riga nohaqning yuzi tushmasin deb otning jilovini burib Boysunga qaratib haydab boryapti, yuragi bo'lsa qaynab boryapti. Boysunning xalqi bir chorvador xalq bo'ladi ekan. Bir gazan ustida bir suri mol, boshida bir chol, iyagida to'rt soqol, qovoqda uygan, bir do'mbirani ko'krakka qo'ygan, boynog'ini choldi qilyapti. Ilgari bir kampir keldi degan nomi bor ekan, shuni cholib yotgan ekan, xudodan nolib yotgan ekan. Alpamish boynağı cholding oldirog'iga borib qarasa, boynağı cholding bo'yi ham o'sib ketgan, chiqishibdi, jin bosib ketgan, hademay nos chekadigan dami ham sosib ketgan ekan. Oldida bir jalang'och eshak baylanib yotdi, hammaning sosig'iniga chivin aylansa, 12ga bir g'ojir aylanib yotgan ekan deydi. Usti boshi janda, turishi sharmanda. Ko'zi kasasiga kirib ketgan, badandan go'shti qurib ketgan. Soqol bilan mo'ylab bo'lsa, yezuvidan kirib ketgan, yezuvidan kirib ketgan joyi sarg'ayib chirib ketgan ekan dey. Ana shunda Alpamish mollarni sayboqishib qarasa, 7 yil avval yem sab ketgan sarkalari chori panji bo'lib bir xil mong'i bo'lib ketgan ekanda. Ana shunda Ollanazar dahmardaga qarab, oyoq uzangasini mo'ylovni bir burab, boqib yurgan bilan mollar kimligi deb so'rab turgan joyini aytaylik. Oylag'andan dahmarda jon o'yimda. Sen bağasan dahmarda bu joylarga qo'yimda. Odiljondan ko'tarib yo'qda, bo'rijon ko'rsatib tur har zamon bo'yimda. Yili xalqqa odamni ketgan dahmarda. Ya kim deydi ya cho'pon joni avval o'tgan boyimni. Sirvan bo'pti dahmardagan haydab boqqan qo'ylarim. 15'ida to'lsin osmon beti oylarim. Qahatchilik yillar kelganda kimga yetar voylarim. Ayyali xalqqa dami ketgan dahmarda. Yeli xalqi dami ketgan dahmarda kimnikiya boqib yurgan qo'ylarim. Oxir oqibat ko'rindi saman polvon boylarim. Yolga. Sanasang sening miying buzilar. Kiygan to'nim cho'pon yang qora jipdan to'zilar. Ay yaxshi odam saman polvon qadamidan sezilar. Yomon odam qaraya har gapidan buzilar. Yolg'on aytma, rostni so'yla cho'ponjon. Kimniki qo'y izidagi mangrashgan qo'zilar ey. Xotinlarning bo'ladi to'yda qo'ygan bachkisi. Mollaringning bor ekani ichida yurgan kechkisi. Mard odamni keladi, mard odamni ko'ra bersa qochqisi. Yolg'on aytma, rostni so'yla damarda. Kimniki bemahalda taka quvon echkisi. Kimniki cho'pon yon bemahalda takani quvgan echkisi. Tavlarından kaynap yatın balağım. Tavga çıksam damardaya çöpe piter kulağım. Hali yerga bo'lar senin keraging. Yolg'on aytma, rostini so'yla damarda. Kimniki echkisidagi mangragan ulog'im ey. Daryo bo'lsa o'z o'zini og'adi. Amartinga suhbatiya ayting kimga jog'adi. Sen degana cho'pana kimning molin bog'adi. Avvalgi bekmi, hozirgi begingmi, qaysi bek senga jog'adi? Kim oladi o'lgan molning xunini? Kimlar bergan qaraya ayniganingga to'nini? Kimlar solgan dahmarda chori panji bo'lib ketgan sarkalarning yenini? Yolg'on aytma, rostini so'yla dahmarda. Kim oladi o'lgan mollarning xunini? Aşın bilan nonimni kim jetkarar? Bitmay qolgan ishingni qaysi boy kelib bitkarar? Qattiq qirovli qish kelganda oshing bilan nonimni kim jetkarar? Qizil olma noqshima, oytayotgan boqshima, sendan so'ray dahmarda avvalgi begma, hozirgi beging yaxshimi? Birov tovga, birov cho'lga qo'y boqar. Birov tovga, birov cho'lga qo'y boqar. Bir nomoni yongi chalayot dedim, buni ham bizning momog'ar. Boqib yurgan bolam bilan nima ishing bor? Ana shunda birov tovga, birov cho'lga qo'y boqar. Jonga bir do'mbirani, bir qo'zini qo'yga olib, bir nomoni boshini chalayotib dedim, buni ham bizning momog'ar, ukag'ar boqib yurgan bolam bilan nima ishing bor? Halim bilan nima ishing bor? Deyverdi. Ana shunda Alpamish aytdi, bobo, kelinchaklar taqqanni chimmat deydi, lafzi halolni qiyomatda qimmat deydi, so'ramoqni bo'lsa sunnat deydi. Nimaga men yana deb so'rasiz dedi. Shunda boyagi boboning yoshi 360 ga kirgan ekan, borgin usti ko'rgan ekan, shaytonga pand berib yurgan ekan. Lekin bir sunnat bo'lmay yurgan ekanda, ha bolama, bir xil to'yga aytsa bormay yuribman, shunday ustoni bo'lsa ko'rmay yuribman. 360-qa kiribman, bor bunisi ko'ribman, shaytonga pand berib yuribman, lekin hali sunnat bo'lmay yuribman. Bir xil to'yga esa bormay yuribman, momang ham har kuni odam jo'natadi, momang ham 6 oy bo'ldi bormay yuribman dedi. Sunnat deding, yomon joyimdan ishlading, avval aytmasam endi aytayin deb qo'ldagi tayoqning bir ichini yerdagi chimga tirab, bir ichini bo'lsa iyakning ostiga tirab, oyoqdan tayoqni ikki aylantirib burab, u Alpamishni tanimay avvalgilarni so'rasang ol deydi, hozirisini so'rasang mana bul deydi deb bir boshdan bayon aylab borayotgan ekan dey Alloh nazarda Ahmadda. Bir xil bir kunida 1000 yil yashab yoshini. Bir xil bir kunida yashab 1000 yoshini. Bir xil 1000 yil yashasa ham ajib ololmaydi hushini. Sen so'rading quloq solgan yo'lovchi. Ay. 7 yildan bermag'ana ko'rmadik-da boysin Alpamish. Ay. Ana tavlar başı qara hüç hüç. Aylanib o'tar oniyam kaldirchi. Mingan otang yo'lovchiga xonchilar qo'ysang o'yinchi. Meni desang quloq solgan bir maydon. Ay. Sen so'rading men aytaman yo'lovchi. Ey. Bozini ya Qobil baxshi chalar ekan sozini. Dilshod polvon kim bostiradi endi G'iyos polvonning oti bilganining izini. Bir maydana yoshlar ayol do'mbirani. Aman qilsam do'mbiram G'iyos bobosining o'zini. Shamol bilan o'taversa gard borma. Yashalmishdan oshganda savtenaga o'tgan dard borma. Dilshod polvon yana G'iyos polvondan o'tgan mard borma? Bir maydana yoshalayan do'mbirani. Bir polvon qaydasan ay? G'iyos polvondan o'tgan zo'r borma? Oldu mu? Oldu mu? Olur mu? Hey, Avvalgisi so'rasang Olqon deyman, Dobon dey. Ulardan ham o'rgi deya boy biri bilan boy sariday G'ulom boy. 7 jil bo'ldi ya yo'lovchi ya yo'q bo'lib ketdi Hakimboy. Boshimizda omon bo'lsin dedi Ultonboy. Jurt egasi qara hozir bo'lgan Ultonboy. Agar avvalgi sen so'rasang boy bir bilan boysari. Ondan keyin so'rasang Hakimbekday qaysari. Hozirgisini so'rasang Ulton tozday haybari. Ulton tozlar bo'lgani hozir jurtning rahbari. Sen so'radim yo'lovchi. Jurt egasi Ulton tozday haybari. Baqılarım yo'q. Ish ko'ppa deyman. Chechan odamni gapni gapdan ulasha. Mard odamning tirga bo'lar ravishi. Alpamishga yetdi ya Allanazar cho'ponning dovushi. Alpamishga yetdi ya Allanazar Dahmardanning dovushi. Avazboyga bormayapti Qobil bokshining dovushi. Avazboyga bormayapti Qobil bokshining dovushi. Yolg'on aytmayman, rostini so'ylayman yo'lovchi. O'qiy bilsa qoyil bo'lar zeyniga. Avaz kelyapti. Ola jelak yarashadi ayniga. Ne savdolar yozildi Ollanazarning bo'yniga. Bismillah deb o'tdi ya Dahmardanning keyniga. Avaz akadan keldi Qobil boshining keyniga. Tena qoldi tibirdab. Kallasi ketdiki soyga qarang gildirab, og'zida tili boradi ya. Yana agar tanitmading deb o'ldiradi. Ana shunda hey bismillah deb Dahmardanning keyniga o'tdi. 40 qiz bo'lgan qilishni bo'yniga sermadi. Tena qoldi tibirdab, soyga ketdi kallasi gildirab. Og'zida tili boryapti. Hey agar tanitmading ha deb o'ldiradi. Ana shunda Alpamish tushunmadim o'zimni. Alpan dedi o'zimni qavarga qo'yib olayinmi ko'zimni deyapti. Ana shunda bir buloqning bo'yiga borib toza tayat qilib buyog'i endi qo'lim harom bo'lmasin deb 2 rakat namozni o'tganlarning haqqa bag'ishlab, endi 2 rakat namozni cho'lda yotganlarning haqqa bag'ishlab, endi boysinga bir oralayin deb haydasa, bir yerga borsa boshiga o't, odog'i o't o'rtasidan qolmab tart degan bir tovush keldi. Va attanga ilgari xodimlar o'rmak to'qisa boshiga o't, odog'i o't degichi edi. Bu o'rtasidan qolmab tortyapti, nima gap bo'lyapti ekan deb otning jilovini bursa, Boysinda Alpamishning do'stlari azamatlar o'z taqdiriga o'zi ko'ngan, suyagi o'tday jongan, bir-bir hangini beliga mingan. Bir takani so'yib berib eshak ko'pkari chovib yotgan ekan. Bir xili eshagini ochib jovib yotdi, bir xilniki suvib yotdi, bir xilniki tuvib yotdi dey. Тумағаныңды ақырын айырып жер едік деп бір хил ешегін ұрып жаттан ішінде Апақ менен Жапақ деген дос бар екен. Ей, Жапақ, деді, ха, nima deysan? Aytganimni qilasan, tasadduqing bo'lasan, kelayotgan yo'lovchining otini tartib olasan, olib ko'pkariga solasan, nima bo'lsa bo'ldi, shu bugun oxirini ayirib yeyikda, dedi. Shunda boyagi Jopoq: "Aytganingni qilaman, tasadduqing bo'laman, ko'qarni otdan tushirib olaman, otini tartib olaman, olib kelib ko'pkariga solaman", deb berdi. Sandaqa endi ko'p toshni yetakka soldi. Alpamishning yo'lini anglib yota berdi. Ana shunda Alpamish ham bilganday ot ustidan soldi. Ot sharponi borlig'ini sezib, osmonga qarab kishnay bergandan keyin Alpamish aytdi: "Hey, jurtalab bo'lib kelayotganim yo'q, geltalab bo'lib kelayotganim yo'q, bir nasibam haydab kelyapti meni ham. Shu yo'ldan qo'yib berasanmi, meni qo'yib bermaysanmi?" deb so'ragandan keyin boyagi Jopoq Alpamishni ko'zidan tanib qolib: "O, attang-a, tulkini ham toza itlar endi quvib yetdim deganda bir hiylay nayrang qiladi ekanda, qutulib qoladi ekan. Men ham bir hiylay nayrang qilayin qani", deb belidan ko'hro'mol chechib olib, kallasiga chiyib olib, xudoning ko'p yolg'onini yeyib olib, arab otni sarjiga olib: "Mehmonjon, mening do'stim Alpamishni ko'rdingizmi, ko'rmadingizmi?" deb turgan joyi Bo'ri polvonning talabi mana shu yeri. Bo'ri polvon, eshiting she'rini. Namardning xotini bo'lguncha, mardning xotinini kundoshi bo'l. Pilning dimi bo'lguncha, chumolining boshi bo'l. Arab oti saryag'ari mehmon yana. Bir pasla sabr saqla deyman, men g'aribning sirdoshi bo'lay. Atay desem taqqalaba nosimdi. 7 yildan bermagani jo'gatdim esimda. Alpan do'stim kelib, 7 yildan bermagan jo'gatdim Alpamishday do'stimda. Arab oti saryag'ala mehmon yon. Ko'rgan bo'lsam daragini bergini Alpamishday do'stim. O'lgan dedim, mazasini o'radim. Hali kelar dedim, men yo'liga qaradim. Jadigar bolasi tayoq yedi, men kuniga joradim. Arab oti saryig'ali mehmon yana ay, ay, ay. Hali kelar dedim ey, yo'l o'tkinchilardan so'radim ey. Ajal yetsa bir kuni jahannamga qarayman. Oq juzganam sarg'aydi, bugun senga qarayman. Kecha ko'rgan tushlarim ay, nishonimga jo'rayman. Arabati sarjig'ali mehmonjon, 7 yillab ketgan Alpamishni bugun sizdan so'rayman. O'qiy bersa qoyil bo'lar ziniga, ola jelak yarashadi iniga. Ol jopoq deb xurjundan olib bir chepganda tayladi jopoq sho'rdan eyni. Boz bozini bozini mergan ovlar ekana, ko'lning katta g'ozini yerga taylamadiga. Batir polvon so'zini oslon bosolmaydiya, Dilshod polvon izini Qobul baxshi chaladi, qo'lga olib sozini tanitmayin ketdi jopoq sho'rda o'zini. Balam olmay pastidan chin yigitlar ayrilmas, Xudo qo'shgan do'stidan Alpamish borib qoldi. Alpamish borib qoldi. Ey yaranlar, yana bir gala cho'ponning ustidan. Olishga qo'ygan deb qo'yingizlar. Sizniki qushnochki deb qo'yapti. Olchiga qo'yganda qo'yyapsiz-da.